Boshimni Kozim polvon Katta Qo'rg'on polvon tepani polvoni Bekzod polvonga подарка qilyapti. Bitta qarsak bormi? Omadlarini bersin. Bugungi ko'pkarimizning qahramoni Kozim polvon o'zining boying nomlotlari bilan. Kozim polvon bugungi ko'pkarimizning qahramoni. Omadlarini bersin. Ilohi amin. Bosib kelgan qadamlaringga, qilgan xizmatlaringga, bergan solimlaringga rozi bo'linglar. Alloh barchamizdan rozi bo'lsin. Yurtimizdan hech qachon xayr baraka tark etmasin. Buxoro gullab yashnasin. Amin. Allohu akbar. Bugungi ko'pkarimizning qahramoni Buxoro Romitin, Buxoro ko'pkari yulduzi Komil hoji akamizni o'g'illari Kozim polvon o'zining boying nomlotlari bilan Kozim polvon bo'ldi bugungi qahramonimiz. Bugun